Sinfdoshlarimiz bilan sumalak qilgani kelishdik. Bitta o'rtog'imni buvlarini uyida sumalak qiladigan bo'ldik. Sumalak kunimiz aniq bo'ldi, hamma sumalakka bordi. Kun juda ham zo'r o'tdi. Va hammamiz shu uyda qolishga ota-onalarimizdan ruxsat so'radik. Alohida solingan bitta zal bor ekan. Shu zalda hamma qizlar qolmoqchi bo'ldik. Joy qilishga tayyorgarlik ko'rayotgan paytimiz bitta o'rtog'im kelib meni qulog'imga shunday gap gapirdi. Biz qolmoqchi bo'layotgan zalda nimadir borligini bizga shu o'rtog'imiz aytgan edi. Shu xonada g'alati voqealar bo'ladi ekan. Deganda men jinnimisan? Unaqa narsa bo'lmaydi. Bo'lsa ham biz ko'pchiligimiz-u maza qilib qo'rqib sovda quchoqlashib yotamiz deb hazillashib kuldik. Ahot kechki paytga 2-3lar atrofida edi. O'z-o'zidan eshik ochildi. Biz o'yladik, o'rtog'imizni kenayasi kelyapti deb o'yladik. Eshik tomonga hammamiz qarab turdik, kim kirarkin deb. Svetni o'chirmasdan yotishga qaror qildik, lekin afsuski biz qishloq joyda bo'lganimiz sabab o'sha paytlar svet o'chib turardi. Svet o'z-o'zidan o'chib qoldi. Birdan bitta o'rtog'imiz o'z-o'zidan baqirib yubordi. Nima bo'ldi desak, kim hazillashyapti, men bilan qorong'uda qo'rqitmaylar, o'zi qo'rqyapman dedi. Qizlar hammamiz biz hech narsa qilmadik-ku desak, oyog'imni kimdir ushadi dedi. Lekin oyog'ini hech qaysi birimiz ushamagan edik. Endi ko'zim ilingan ekan, kimdir oyoq tomonidan ko'rpan tortayotganini his qildik hammamiz. Kim ko'rpan tortyapti deb sekin ovozda gapirdim. Qizlar men emas dedi. Bu holatdan biz juda ham qo'rqib ketdik. Hammamiz telefonlarimiz chirog'ini oyoq tomonga qaratishga kelishdik. Chiroqlarni oyoq tomonga qaratganimizda eshikdan qanaqadir qora soya chiqib ketganiga ko'zim tushdi. Bu narsani faqat men emas, qizlar ham ko'rishdi. Juda qattiq qo'rqib ketdik. O'rnimizdan turib o'tirib oldik. Shu payt Svet kelib qoldi. Hammamiz yana bitta joyga o'ranib, boshimizni o'rab yotib oldik. Yotgan paytimizda ustimizdan nimadir yugurib o'tib ketdi. Bu narsani hammamiz his qildik. Qanaqadir oyoq hammamizni bosib o'tib ketdi. Meni qo'limni kimdir qo'lini, kimdir sonini bosib o'tib ketdi. Shu uyda nimadir bor